jinsiy moyillik ko'proq bo'ladi. Shamga ham e'tibor qiladigan bo'lsangiz, boshida sekinroq yonib turib, oxiri qolganda juda chaqna boradi deydi. Siz qari demang, u rasa chaqnagan vaqti bo'ladi. O'shaning uchun begona erkaklarga nazarini tushlikdan saqlay turganda, demak, qari bilan yoshni ajratmaslik kerak deydi. Ba'zi odamlarni ko'rsangiz, oyoqlari qabrgacha yetib boradi, bellari bukchayib qolgan bo'ladi, o'shanda ham lekin bular yoshligini oqtarib yuradiganlar bor. Ha, yoshligim ketib qoldi deb afsuslanib yurganlar dunyoda tiqilib yotibdi. Endi aslida ular Xudodan qo'rqish kerak edi. Endi yoshligim g'aflat bilan o'tib ketdi, ay mayli. Endi qolganini Parvardigor olamni yodi bilan o'tkazishim kerak deyish kerak edi-yu. Bu esa yoshligini g'aflat bilan o'tkazib, qariligini nima bilan o'tkazyapti? Qariligini Xudoni yodi bilan o'tkazishdi o'rniga mo'ysafid bo'lib qolgan vaqtini yoshligini yodi bilan o'tkazib yuribdi odamlar. Ha, o'tib ketdi vaqtimlar deb afsuslanib yurdi odamlar. Barnazarlik nihoyatda halokatli kasal. Meni tajribamdan shu narsa ma'lum bo'ladiki, o'zimni ahboblarim, o'zimni do'stlarim Alloh taborak va taoloni zikr qilishlikni o'rganishlik uchun meni oldimga kelganlarda aytadilar. Boshida ibtidoda bizda lazzat paydo bo'ldi zikr qilib, mazza qilib zikr qiladigan bo'ldik-ku, lekin borib-borib turib yo'l-yo'lakka kelib turganda begona xotinlarga nazarlarni tush oqibatida ibodatda halovati, lazzati fano bo'lib ketyapti deydi. Ko'pchilikning shikoyati shu. Boshida zikr qilayotganda juda Alloh Alloh deb yurganda bir necha kun ular qalbida lazzat paydo bo'lib yuradi-yu, keyin badnazarligi sababidan hali lazzatlar ketib-ketib turib, boshida ibodat bo'lib turadi-yu, lazzat bo'lmay turadi. Keyin borib-borib turib ibodatda o'zi ham qolmayapti keyin deydi. Kincha bir she'r keltiradi. Tayyar te namaz ko ham sun ki zikri hur. Jilva butun ko zikr niyat badal gayi deydi. Bu degani jannatdagi hurlarni eshitib turib deydi. Jannatdagi hurlar bor ekan, shunaqa go'zal ayollar bor ekan deb turib, ularni zikrini eslab yodida biz namozga turamiz deb turavdik-ku, dunyoning hurlarini ko'rganda niyatlar o'zgarib ketdi deydi. Ya'ni ibodatdagi halovatlarni shu dunyoning hurlari olib qo'yibdi deydi. Bad nazarlikni, ya'ni yomon nazarni yomon asarlaridan nishonalaridan bittasi shuki, insonda rizqidan baraka ketib qoladi. Ba'zi bir odamlar deyishgan, men taqsir deydi, oldin deydi qumni ushasam ham tillo bo'lardi, shunaqa bebaraka odam bo'lib ketibman, tilloni ushasam ham qum bo'lib qolyapti deydi. O'shalarda hammasini nimasi shu rizqidan ko'tarilgan bebarakalikdi, kitoblarning gapiga qarashlik qaraganda deydi, u ham hammasi o'shandan deydi. Ya'ni bad nazarlikdan. Odamlar palonchilar sehr qildimikin, palonchi issiq sovuq qildimikin deyibdi. Aslida o'zingga qara deydi, sen Xudo taborak va taoloning farmoniga nofarmonchilik qilyursan, men barakani ko'tarishga sabab shu deydi. Bir ulug' odam shaytonga muloqot qilib ko'rishgan vaqtida shaytonni la'indan so'ragan ekan deydi. Shunaqangi bir nuqsonli amalni menga aytsangizki, eng yomon amalligi o'shaning sababidan siz insonni, san insonni osongina o'zingni tuzog'inga ilintirib olasan. Qaysi amal o'sha desa, u mardu javob bergan ekan. Nomahram tarafiga shahvatli nazar qilishlik shunaqangi bir ishiki, bandadan doim man umid qilib turaman, bir kun emas, bir kun bir rasvo ishga mubtalo qilaman degan umid paydo bo'ladi menda. Yomon nazar qilgan odamdan menda umid paydo bo'ladi, bir kun emas, bir kun buni rasvo qilaman degan. Shayton odam farzandlarini gumroh qilishlik uchun Xudo taborak va taoloning huzurida va'da qilib chiqib ketayotgan vaqtida o'ngidan kelaman, chapidan kelaman, orqasidan, oldidan kelaman deb turib va'da qilgan, ammo past tarafidan kelaman deb turib va'da qilmagan. O'shaning uchun Xudo taborak va taolo pastga qarashlikka buyuradi. U shayton kelmaydigan taraf. O'ngiga qarasang bir xotin, bolachalarni chiqsa bo'larmikan? O'ngiga qarasang ham xotin kishi, chapiga qarasangiz ham xotin kishi, hamma tarafdan xotin kishi, faqatgina past tarafga qarasangiz yo'l topasiz, begona xotinga nazar qilmaysiz. Ibn Jawziy rahmatullohi alayhi o'zlarini Talbisi Iblis degan kitobida keltiradi. Abdulloh ibn Abi ibn Jalo degan odam aytadiki, men bir kuni turdim, oldimdan nasroniy, xristian diniga mansub bir chiroyli qiz o'tib ketdi. Shunda men qaradim unga. Shunda Abu Abdulloh al-Balxiy degan odam meni oldimdan o'tayotib, "Firariga nima qilib turibsan?" dedilar. Men aytdimki, "Ey amakijon" dedim. "Buni xub surat, chiroylik chehrani qarang." Shunga o'ylanib qarab turibmanki, shuna chiroylik chehrani Xudo taolo qanday qilib do'zaxga tashavorar ekan, deyapman dedi. Zo'kishi ikkita kitfini o'rtasiga qo'li bilan urib turib,
mana shu qilgan gunohingni natijasini vaqtlar o'tib ketganda bo'lsa ham ko'rasan degan ekan. Vaqtlar u ibratli nazar bilan qaramoqchi o'zicha kishi. Hozirgilar ham qarab turganlar, ha chiroyli qizlarga qarasak, Xudoy taolaning qudratiga tan berish uchun qaraymiz deganlar bor. O'shancha tomosha qilyapti, tomosha qilayotgan bo'lsang, toqqa qaragin, osmonga qaragin, daraxtga qaragin, har bitta bargini o'zi Xudoy taolaning tanishiga senga kifoya qiladi deydi. Bir kun mas bir kun shu gunohingni kasofatini ko'rasan deb turib meni yelkamga nimaga ikkita kitfimni o'rtasiga urib o'tib ketdi deydi. 40 yildan keyin murattab qora odam Qur'onni esdan chiqarib yordim deydi. Shunga 40 yil o'tdi, 40 yildan keyin Xudoy taboraka va taolo o'zining kalomini yodlash degan ne'matdan meni mahrum qilib qo'ydi deydi. Badnazarlikda yomon nazarni qismlaridan bittasi shuki, odamlar tiriga kelganda qaramaydi-yu taqvodor deb aytganlarimiz. Lekin suratga kelganda hamma tomosha qilib o'tiraveradi. Uni joni yo'qmish. Bu kishi aytadiki, e'tibor qiladigan bo'lsangiz, tuppa tuzi namozda birinchi safida o'tirgan odamlar ham axborotni bahonasi diktorni tomosha qilib o'tiribdi deydi. Aslida shundaymi? Rasmni qalbni uyg'otishlikka kuchi yetmaydimi? Rasm gohida tirik narsadan ko'ra zo'r ishlar qilib qo'yadi. Tirik uzoqdan turgan narsani haddi hollari, qoshlarigacha ko'rib bo'lmaydi. Lekin rasmda hamma narsasini ko'rsa bo'ladi. Televizorda hamma narsasini ko'rsa bo'ladi. Internetda lavhalarida reklama qilib turgan xotinlarni bemalol tomosha qilsa bo'ladi. Lekin ko'chada turgan tirikni unchalik tomosha qila olmaysiz. Bir iflos shoir aytgan ekan. Aytadiki, "Seni suratingda senda yo'q bir narsa bor. Seni suratingda senda bir yo'q narsa borki, seni xohlaganimcha quchib, xohlaganimcha o'paman, biroq meni so'kib urmaydi" degan ekan. Rasmga gunoh qilishga imkon ko'proq tiriga o'yishingizni qila olmaysiz deydi. Hazrat Usmon G'ani, ya'ni Usmon roziyallohu ta'ala anhuning huzurlariga bir odam kelgan ekan. Kelayotgan vaqtida shuna buyuk zotni oldilariga Amirul Mu'minining oldiga kelayotganda yo'lda bir begona xotinga nazar tashlab kelgan ekan. Kirib kelgandan keyin Hazrat Usmon roziyallohu ta'ala aytgan ekanlar, odamlar bizi oldimizga kelib xotirjam o'tiraveradilar va holanki ko'zlaridan zinolar tomchilar yotibdi degan ekanlar. U odam yo'lda kelayotganda qaraganini eslagan, aytgan ekan, "Hazrat, haliyam vahiy bormi?" degan ekan. Haliyam vahiy bormiz, qanday kelayotganimda qaraganimni qaytdan bilib qoldi agar sizga vahiy bo'lmasa, desa o'shatgan ekanlarki, vahiyku vahiy emas bu hozir, ya'ni bu farosat degan ekanlar. Ya'ni siz bilan meni o'zim ayol bilan ikkovimiz o'rtamizda bu gunoh qoldi desak ham sezadigan odamlar qiyomatga chutaveradi, farosatli odamlar. Hazrat Davud alayhissalotu vasallam o'zlarini o'g'illariga Sulaymon alayhissalotu vasallamga nasihat qilganlarida aytgan ekanlar, "O'g'lim, sher bilan ajdarxoni orqasidan yursang yurgun, hech xotin kishining orqasidan yurmagin" der ekanlar. Ya'ni maqsad chunki sher bilan ajdarxo burilganda o'limni og'ziga kirib ketarsiz, ammo u xotin kishi burilib qolsa jahannamda og'ziga borib qolasan degan gap bu deydi. Hazrat Yahyo alayhissalotu vasallamdan odamlar so'ragan ekan, zinoni ibtidosi qaytdan bo'ladi. O'kishayotgan ekanlar, zinoni ibtidosi ko'zdan bo'ladi. Hazrat Umar roziyallohu ta'ala anhu aytar ekanlar, ikkita chirib ketgan suyakdi, eskirib, ustida go'shi yo'q. Chirib ketgan suyakdi xilvat joyiga, tanho joyiga qo'yib qo'ysiz, bittasi erkak, bittasi xotin kishining suyagi bo'lsa, suyagi ham tortishadilar. Buyuk zot xalifa aytibdilar. Suyagi ham bir-biri tarafga qarab egilib qoladi deganlar. Ya'ni bular qarib qolgan, yolg'iz o'tirsa ham ularda xayoli chochilmaydi. Men taqvodorman, men Xudodan qo'rqaman. Xayolimga bunaqa yomon narsalar kelmaydi. Mana aytim toza deganlar bor. O'shalarga bu gap. O'lib ketganda ham suyagini o'zi qolganda ham bir-biriga qarab turib bir tortishadigan narsa. Endi buni shunaqa yomon narsaligini bildik. Yomon narsalikni bilgandan keyin endi buni qanday qilib tark etishimiz kerak? Tark etishimizga Xudoy taboraka va taolo bizga shunaqangi bir ta'lim beradi. Ta'lim beradiki, o'sha tepadagi oyat bizga yomon nazarni tashlashlikka dars. Mu'minlarga aytib qo'ying, ko'zini pastga qarasin. Saqlanaman degan odam shu ishlarni qiladi. Hamma ishga ham himmat kerak, xohish kerak.
xohishi bor uchun kechqurun uxlayotgan xotin kishi qo'rqib ketgandan bolam uxlab qolsa, siydigi bilan uxlab qolsa sovqatib shabodalab qolmasin deb tashqariga turib chiqib ishtonni yuvib kelib qurrug'ini o'rab qo'yib yotadi. Xohlaganicha shu ishni qiladi. Demak, har bir narsani qilishlik uchun, yaxshi narsani qilishlik uchun ham, yomon ishdan qaytishlik uchun ham qalbida bir himmat paydo bo'lish kerak. Buni zararini his qila olish kerak. Demak, birinchi uslubi shu. Mu'minlarga ayting, ko'zini pastga qarasin. Ikkinchisi shuki, xotin olsin. Xotin olishlik ham ko'zni saqlanishligiga bitta zo'r vosita bo'ladi. Yana bittasi shuki, alam ya'lam bi annalloha yara dedi. Ya'ni Xudo taboraka va taoloni kuzatib turganligini, nazoratini eslasin. Nazoratni eslab yurgan odam ham bu ishdan o'zini to'xtatadi. Bir ulug' zotni oldiga, bir shayxni oldiga bir muridi kelib aytgan ekan, "Tasir, men bozorda o'tiraman, do'konda o'tiraman, har xil xotinlar keladi, yonimga savdo qilgani. Ularga hech qaramaslikni iloji yo'q, savdo qilmaysam, uni ham ilojisi yo'q. Qanday qilib turib xotinlarga qarashdan o'zimni tiysam bo'ladi?" desa, shayxni davolash uslubini qarang. U kishi aytgan ekanlar, qo'liga bitta stakanga sutni qo'yib berib, to'ldirib berib, aytgan ekan, mana shu sutni olib, bir shayxni oldiga olib tashab kelasan. Sharti shuki, shu sutni o'zing savdo qiladigan bozorni ichidan olib o'tasan debdi. Agar shuni bir tomchisini yerga to'kib yuboradigan bo'lsang, ketayotganingda, mana u odam seni oldingda yuradi, shu odam quloqing tagiga bir shapaloq uradi debdi. U qo'yib qo'ygan odam ham go'shlikkina yog'liqqina odam ekan. Shu bozordan endi qo'liga haligi stakanga tumani to'ldirib olib, Hindistonda bo'lgan voqea bu narsa. Ketib turganda shu Alloh shu to'kib qo'ymaydi, buni bu araga nimani kuzatib turganini bilib ketyapti endi polvonda. Shunday qilib ikkinchi shayxni oldiga sutni olib borib tashab, o'zini xursandligini izhor qilgan kelibdi. Hazrat, alhamdulillah borib tashab keldim, bir tomchisidan to'kmadim debdi. Xotinlarni ko'rdingmi yo'lda dedilar. Ey ta'sir, qarashga xayolimga ham kelmadi debdi. Vaqtiga bir inson o'zingga o'xshagan bir insonni o'lsa chirib sasib ketadigan qurtga yem bo'lib ketadigan odamni zarbasidan qo'rqib, uni kuzatib turganini, uni nazoratidan qo'rqib turish shunchalik gunohdan saqlanib turgan bo'lsa, Xudoning nazorati undan ko'ra kuchliroq emasmi deydi. Hoji Muhammad Axtar aytadilarki, Muhammad Ali degan boksyorda bir mushini yegan odam qaytib turmaydi deydi. O'sha zo'r bo'lib yurgan vaqtida. Hozir o'zi ham tura olmaydi-ku. Bir mushini yegan odam o'zini davrida tura olmagan. U Xudoning bitta bandasi ursa turg'izolmaydi deydi hech kim. Agar Xudo seni uraydigan bo'lsa, dunyo hammasi oyoqqa kelib turg'izolmaydi seni deydi. Bir bandaniki kuzatib turganini, nazoratini eslab turib, o'shani andishasini qilib turib, inson gunohdan to'xtayaptimi? Demak, u aslida biz Alloh taolaning nazoratini, raqibligini o'ylab turib, o'zimizni gunohdan to'sishlikka loyiqroq edi. Hazrat Ato ibn Abi Raboh aytgan ekanlar, Alloh taolam menga ilhom qildi, qalbimga ilhom qilib aytgan Ato, gunoh qilayotganingda odamlarni eshiklarini hammasini to'stingu, lekin meni eshigimni to'smading deydi. Hammamizni xoliqimizning gapi. Odamlarni eshiklarini to'sting, shular ko'rmasin degan qo'rqinchni qildingu, lekin meni eshigimni to'smading. Meni kuzatuvim bilan ishing bo'lmadi deganida, oyo, seni ko'rib turganlarning ichida eng pastrog'im menmi deydi Xudo taolo. Seni ko'rib turganlarning ichida eng pastrog'im menmi, nima uchun meni eshigimni bekitmading deydi. Demak, o'zimizni gunohdan to'xtatamiz desa, yo'li bittasi shu. Ya'ni Xudo taboraka va taoloni kuzatib turganligini, nazoratni his qilishimiz kerak. Keyin Xudo taboraka va taolo aytadiki, "Innalloha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha." Hammalaringa buyrug'im shu dedi Xudo taolo. Omonatni o'zining egasiga beringlar dedi. Omonatni o'zining egasiga chiroyli qilib topshiringlar dedi. Xudo taboraka va taoloni bergan omonatlarining ichida bittasi ko'z omonati. Shunaqa buyuk ne'mat. Taqiy Usmon degan olim aytadiki, ko'zning qorachig'i qorong'iga kirganda kengayadi deydi. Qorong'iga kirganda ko'zni qorachig'i kengayadi. Shu vaqtgacha o'tirganda birotamiz bilmasligimiz mumkin bu narsani. Yorqqa chiqsak darrov torayadi. Demak, u kengaymasa qoralikni darrov his qilolmaysiz. Bu kirsa salgina o'rnashtirib kirganingizga qaraganda sal yorug'lik paydo bo'ladi. Ko'zning kengayishini, qorachig'ini kengayishini e'tiborga. Mana shu kengayishlikni ko'z 1 sekundda 14 km tezlik bilan bosar ekan. Buni birortasini biz zakaz qilmaganmiz. Xudo taolaga biz buyurmaganmiz buni. Xudo taboraka va taolo kamoli o'zini fazli bilan, bandaga mehribonligi bilan qilib yuboradi. Vaholanki bu ko'zlarni hamma zinoga sarflasa ham, Xudo taboraka va taoloning xazinasi kengligidan, tuganmasligidan Xudo taolo bu ne'matni bandaga beraveradi. Xudo taboraka aytadiki,
bandamga buyrug'im shu, omonatni o'zining egasiga chiroyli qilib topshiring deydi. Xudoy taologa bandaga bergan omonatlardan bittasi shu ko'z. Oddiy bir inson bir kishidan omonatni oladigan bo'lsa, velosipedni olib turib, olib borib bozorga damini chiqarib kelgan bo'lsa, ikkinchi pul bersizdan bermaydi velosipedini. Bir marta berganini damini chiqarib qaytib kelgan deydi. Omonatni kerakli vaqtida yana bir marta qaytarib olishga bizga imkon bo'lishligi uchun birinchi marotaba olganimizda uni chiroyli qilib saqlab berishimiz kerak qaytarib. Qul Xudoy taoloning bergan bitta omonati. Qul Xudoy taoloning bizga bergan eng buyuk bitta omonati. Xudoy taboraka va taolo shunaqa buyuk ne'matni o'g'irlik qilgandan keyin bandaga nima uchun kesib yuborishni buyuradi? Inson gadoylik qiladigan bo'lsa, puli tugab qoladigan bo'lsa, dog'chaga qo'yib qo'yadigan gadoyda oldiga qo'yadigan Hindistonda shunaqa nimasi bor, temir kichkinagina kosachasi bo'ladi. U kosachasini olib borib qo'yadi, darang etib dast pul tashab ketadi. Buni otini faqirona piyola deydi. Gadoyni piyolasi deydi. U tokchada turadi. Qachon muhtoj bo'lsa-da, piyolasini ko'tarib olib chiqib qo'ysa, agar o'sha piyolasi bo'lmasa, uni birov gadoyligini bilmaydi, chunki suratda Hindistonda hammasi kambag'allar bir xilda yuraveradi. Piyolasi borligi bu gadoy ekan deb alohida e'tibor bilan odamlar bir narsa tashlaydi. Ammo Xudoy taboraka va taoloni siz bilan menga bergan bu qo'li shohona piyola bu. Gadoyda piyolasi emas, shohona piyola. Nimaga muhtoj bo'lib qolsak, shunday qo'limizni ochsak, kechasimi, kunduzimi, qishdanmi, yonimizda turgan bir piyola Allohim bergin deb yalinadigan piyolamiz bu. Vaqtiki biz muhtoj bo'lib qolgan vaqtimizda, dunyoga muhtoj bo'lganimizda buni ochib turib Xudoy taolodan so'rashimiz kerak edi, so'ramasdan bu qo'lni vaqtiki bandani cho'ntagiga soldingmi? Xudoy taolodan hukm keladi, bunga shohona piyolani kerak yo'q ekan, kes bor buni deydi. Qo'li shuning uchun kesilar, gadoyda piyolasi tokchada turadi. Bu doim siz yoningizda yuradi. Qayerga borsiz bizga siz bilan birga. Ochib so'rasangiz, tayyor piyola. Xuddi shunga o'xshagan Xudoy taboraka va taolam bizga bergan omonatidan bittasi shu ko'z ne'mati. Vaqti biz bunga xiyonat qiladigan bo'lsak, olinadi. Olinganda ham eng kerak vaqtida olinadi. Robbil lima hashartani a'ma qiyomat kunida bandalar aytadi, "Allohim, nima uchun ko'r qilib tiriltirding?" deydi. Demak, eng kerakli lahzalarda Xudoy taoloning jamolini ko'rish lahzalarida inson ko'zdan mahrum bo'ladi. Dunyoda yurishi mumkin. Endi buni tashlashlik uchun shayxlarni, katta olimlarni buyurgan tarbiya uslublari. Shunaqa uslublar borki, inson mol boqib yuraversa, molshunos bo'lib ketadi. Shunaqa odamlar bor. Xotinlar bo'ladi, erini ko'ziga qarab turib nima yemoqchi bo'lganini bilolmasa, lekin molni ko'ziga qarab turib chanqaganini bilgan xotinlar bor. Shu go'dayligidan mol boqqan bir tahonaviy rahmatlarining bir gaplari bor, aytadilarki, ertalab xotini ko'chaga chiqib ketadi, dadasi ham ko'chaga chiqib ketadi, bola shu uyda mol bilan qoladi deydilar. O'shaning uchun bolalar ham mol bo'lib katta bo'lyapti deydi. Chunki ota-onasining tarbiyasidan ko'ra ko'proq u molni tarbiyasini, muammorishini eshitgan xolos ko'proq. Xotin yoshligidan molni tarbiya qilib yuraverib, molshunos bo'lib ketgan odamlar bor. Lekin men Xudoy taboraka va taoloni nafsingni poklamasang, nafsingni isloq qilmasang najot topolmaysan degan oyatini bilganimdan men doim o'zimni nafsimni tarbiyasi bilan ovora qilgan odam, o'shaning uchun nafsni ham qanday qilib tarbiya qilish kerak, buni xiylanaylarni juda yaxshi bilaman deydi. Bu kishin tarbiya uslublarini biz doim ko'p qaytardik. Gap shuki, bir inson g'ibatni yomonligini biladi. G'ibatni yomonligini juda yaxshi biladi, hamma ham biladi. G'ibat qanaqa narsa desa, harom narsa. O'lib ketgan birodarning go'shti bilan yeyish bilan barobar degan narsani bilamiz. Xudoy taolo Qur'onda buni haqida xabar berganligini, g'ibatni payg'ambar alayhisolatu vasallam zinodan ko'ra yomonroq narsa deb xabar berganlarni ham bilamiz. Lekin nimadirki, biz o'zimizda shu narsani tark etishga bahona nima topolmayapmiz, himmat topolmayapmiz. Shuni qanday qilib tashlash kerak desa, tahonaviy rahmatullohi oldiga kelsa, o'sha tarkalarga tarbiya uslublaridan, nafs tarbiya uslublaridan bittasi shu. Sen g'ibatni yomonligini sezganingdan keyin uni tashlashga himmat topolmay turgan bo'lsang, nafsing qayta-qayta seni oldin kelib, bekor o'tirgandan gaplashib o'tirayli degan gapni olib kelayotgan bo'lsa, buni uslubi shunday bo'ladi. Sen bir odamni g'ibat qilganingdan keyin uni uyiga borib, bir eshigini taqillatib chaqirib, "Akajon, meni kechiring, kecha falonchi-falonchilarni oldirib o'tirganda sizni yomonlab qo'yibman" desang, nafsing birovni g'ibat qilgin degan da'vat seni oldin umuman ko'tarib kelmaydi endi dedi. "Bu kecha meni uzr so'rab sharmanda qildi" dedi nafs. Xuddi shunga o'xshagan, hozir apirislik moda bo'lib qolgan, apirislikka o'rgan qolgan odamlar bor. Xohlamasang yolg'on gapirib qo'yyapti. Yolg'onni orqasidan necha baloga giriftor bo'lganini, odamlar ichida obro'si ketganini ham biladi, tashashim kerak-ku deydi, tashalmayapti. Nima qilish kerak esa? Bunga ham nafs tarbiyasining uslubi shuki, birov bilan gaplashib turganda
ro'parasidagi odamga aytib qo'yadi, akajoncha meni gapimga ishonvorar, masalan apirsli pelim bor deb qo'ysa, ikkinchi nafsi buni oldiga yolg'on gapirdigan da'vatni umuman ko'tarib kelmaydi. Yomon nazarni tashlashlik uchun ham bularni o'rgatgan tarbiya uslublaridan bittasini keltiradi. Bal 3 ta 4 tasini keltiradi. Imom G'azzoli rahmatullohi alayhi aytgan ekanlar, ey azizim, nomahram xotin seni qarshingdan kelgan vaqtida shaytonni nafsi birinchi senga chaqiriq bo'ladi. Xotin kishi kelyapti, bir qarab qo'ying deydi. Mullani shaytoni ham mulla bo'ladi. Omini shaytoni omi bo'ladi. U omiga qilgan da'vatini mullaga ko'tarib kelmaydi. U kofirga ko'tarib kelgan da'vatini shayton musulmonga ko'tarib kelmaydi. Musulmonga boshqacharoq ko'tarib kelar. Zino harom deydi. Sen qaraganing bilan zino qilib qo'yasan, bir qarasang nima bo'pti deydi. Musulmonga shu da'vat qiladi. Kofirga boshqacharoq qiladi. Shunaqa da'vatni ko'tarib kelganda darrov shaytonning gapiga labbay deb javob berib, o'zlarining gaplari yerda qolmasin deb darrov qarab qo'yarmasdan shayton bilan munozara qilgan deydi. Bir yoqda Xudoy taolo qaramagin deb tursa-yu shayton qaraginsa, darrov shaytonning gapiga ijobat qilishda bizga hech qanday foyda yo'q. Shayton senga shu chaqiruvni qilgan vaqtida sen u bilan munozara qilgin. Munozara qilib aytginki, ey shayton, ey badbaxt, mana shu xotin kelyapti, menga shuni da'vat qilyapsan, qaragin deyapsan. Farazan shu xotin xunuk bo'lsa, qaraganimda nima bo'ladi? Qarasam gunohi bor, lazzati yo'q deydi. Xunuk xotinga qarasiz, gunohi bor lekin. Xunuk ekan, o'shanga bunga gunoh yozmaylar demaydi Xudo taolo. Qaradi ba bir shahvatning nazar tashladi, gunoh deydi, lekin lazzat yo'q unga. Bunaqa gunohda xotin gunohi belazzat deydi. Gunohi bor, lazzat yo'q. Farazan qaradim ham shu chiroyli bo'lsa nima bo'ladi? Chiroyli bo'lsa gunohi ham bor, lazzati ham bor, orqasidan hasrati ham bor. O, meniki bo'la olmadi degan hasrati ham bor. Demak, har ikkovi holatda ham qarashligiga uchun menga hech qanaqangi nima yo'q, foyda yo'q deb turib, o'zini inson to'xtatish kerak. Hazrat Ashraf Ali Tahona rahmatullohi alayhi aytgan ekanlar, men bir tarbiya uslubini odamlarga shu ishni tashlashlik uchun o'rgatganman. Hamma meni oldimga kelib tashakkur aytgan, foyda qilganligini izhor qilgan o'shuki, qarshingizdan bir xotin kishi kelayotganda shayton sizga shu da'vatni qilayotganda siz darrov qarormasdan ko'zingizni oldiga bir xunuk narsani keltiring. Xunuk narsa shunday bo'lsin. Qop qora odam bo'lsin, qora tanli negir odam bo'lsin, boshi kal bo'lsin. Betlari chechakdan cho'tir bo'lib ketgan bo'lsin deydi. Ko'zlari ko'r bo'lsin. Lablari qayrilib turib, burniga chiqib qolgan bo'lsin, teppa labi. Pastki labi qayrilib turib, iyagiga tushib qolgan bo'lsin. Keyin burnining ustida 3 ta 4 ta pashsha ham qo'nib turgan bo'lsin deydi. Mana shunaqangi xunuk suratni o'ylab turguncha u xotin o'tib ketadi o'z deydi. Mana shu xunuk suratni o'ylashlik chiroyli chehraga qarashlikka nafrat paydo qiladi qalbda. Ulug'larni o'yladigan Xudo taolo qalbiga ilhom qilgan bitta nimasi bu ham. Yana bittasi shuki, sizning nurparangizda turgan chiroyli xotinni bir kun kelib o'lib, qabrga tushib, chirib qurtlarga yem bo'lib ketgan suratni eslash kerak. Hozirgi suratni eslar meni, hamma narsaning oqibatini e'tibor qilish kerak. Oqibatda chirib ketadigan, qurtlarga yem bo'layotgan narsa nima qilaman qarab, o'zimni Parvardigorimni norizo qilib deb turib o'ylasa, inson hech qachon qaramaydi deydi. Buni tashlashlik juda yengil, u orqasidan keladigan azoblarga qaraganda ancha yengil. O'tgan safar ham aytib bergandik, bir gap shu bilan suhbatimizni inshaalloh yakunlaymiz. Harun Ar-Rashid degan podsho Abbosiylarni eng buyuk xalifalari. Ming bir kechalarda u kishini juda chiroyli nomlarini o'rniga yomon nomlar bilan xunuk holatlarini tasvirlab beradigan adabiyotlar o'tgan, lekin aslida u odam unaqa emas. Islomga xo'p xizmat qilgan, shariatni hurmat qilgan buyuk xalifalardan Payg'ambar alayhisolatu vasallamning amakilari Abbos roziyallohu ta'ala anhu avlodlaridan Bag'dodda xalifa bo'lgan, butun islom mamlakatining podshosi bo'lgan, xotinlari Zubayda degan xotinlari bo'lgan. U kishi ham Abbosiylardan. Makka-i Mukarramagacha, Madina-i Munavvaragacha bo'lgan, o'sha Hijozgacha bo'lgan nimani o'rtadan daryo tortgan, soy tortirgan buyuk xizmat qilgan ayollardan. Saroyida Qur'onni Karimni boshidan oxirigacha yodlagan murattab qoriya qizlar bo'lar ekan. Kechasi kunduzi simin qildirib Qur'on o'qitirgan ayol. O'sha ayol xullas eri bilan xalifa bilan ikkovlari kechqurun tungi sayrga daryo qirg'og'iga chiqishibdi. Daryo qirg'og'ida ketadursa bir Bahlul degan avliyoullohlardan bo'lgan majzub bir kishi daryoni qirg'og'ida qumdan uy qilib o'tirgan ekan. Oldinroqda Harun ar-Rashid ketyapti ekan, sal o'rtada masofa bilan naryoqda xotinlari Zubayda ketyapti ekan.
uyqulib turgan Bahlul dono rahmatullohi alayhi oldiga Harun ar-Rashid kelib turib so'ragan ekanlar, Bahlul nima qilyapsiz desa, u kishi aytibdi, ey men bir uy quryapman. Uyni kimga quryapsiz? Ha, uyni men kim shuni sotib olsa, shuni haqqiga duo qilaman, Xudo taolo jannatda unga qasr beradi debdi. Unga Harun ar-Rashid Ahmad o'tib ketgan ekan. Jahonda bitta uy deb olsa, shunga bir ozgina pul berib sotib olsa, jannatda uy beraveramiz duosi bilan degan bir shak shubha paydo bo'lgan, nimadir bo'lsa ham xullas o'tib ketibdi. Orqasidan keyin Zubayda kelibdilar, Bahlul nima qilyapsiz, salom, uy quryapman begim. Ha, bu kimga? Aman kim shuni sotib olsa duo qilaman, Xudo jannatda unga qasr beradi. Ha, bu qurgan uyingizni narxi nech pul? Desa, qurgan uyimni narxi 1 dinor debdi, 1 tanga ekan. 1 dinorni beribdi-yu, haqqiga Bahlul duo qilibdilar, o'tib ketibdi. Kechqurun tunda uxlayotganda Harun ar-Rashid rahmatullohi alayhi tushida ko'rsa, jannat bog'larida yuribdimish. Jannatni o'rtasida bir qizil yoqutdan bo'lgan uymish u, uyni tepasiga Zubayda deb yozib qo'yilgan ekan. Harun ar-Rashid bu xotinimning uyi ekan deb kirmoqchi bo'ldilar. Kirmoqchi bo'lsa, eshik tagida turgan darvon aytibdiki, kirmaysan, nima kiryapsan? Ha, bu mani xotinimning uyi, o'shanchi kiraman. U xotinning uyi bo'lsa ham kirib ketarish dunyoda bo'ladi. Bu yerda kim oti yozilgan bo'lsa, o'shani o'zi kiradi. Bor betdan deb itarganda uyg'onib ketib qopti. Undan turib Harun ar-Rashid aytgan ekanlar, kecha xotinimni haqqiga Bahlulni qilgan duosi qabul bo'libdi-da, afsus, men ham shu bir tangani beri duo qildirmaymanmi deb ertasi kuni bu kishi ham afsuslanib yana daryoni qirg'og'iga Bahlulni oldiga boribdilar. Bahlulni oldiga borsa yana xuddi o'sha joyda uy qurib o'tiribdi ekan. Ha, Bahlul nima qilyapsiz? Ha, uy quryapman. Kimga quryapsiz? Ha, kim shu uyimni sotib olsa duo qilaman, Xudo jannatda unga uy beradi. Uyingizni narxi nech pul? Desa, uyimni narxi butun yer yuzini podshohligi debdi. İyi, ha, bütün yeryüzünü...